Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Hozir biz mani kanalimga xush kelibsizlar, do'stlar. Hozir biz Minecraft o'ynaymiz 1.16 versiya. Do'stlar, kiramiz, Minecraft o'ynaymiz. Mini мой мир. Mana bu yerga kiraveramiz, do'stlar. Kirib olganimizdan keyin o'ynayveramiz. Hozir kirsin. Glubni va kiradi hozir. Do'stlar, agar mani kanalimni topolmayotgan bo'lsanglar, mana shu videoga kirib topib olsanglar bo'ladi. Va mana qishlog'im. Ye, qishloqqa nima yotibsan? Vo. Kimlar bor? Chilichi? Yaxshi qaytdi, buzmagan edim. Mana bu yerga kirganman. Bu yerdan kirgan edim. Qanaqa narsa? Yo'q, yo'q. Do'stlar, agar mani kanalimni topolmayotgan bo'lsanglar, Klaus Gamer chiqadi. Men oddiy Klaus deb aytdim. Birinchi daraxt kesib olishimiz. Endi qo'y, endi qo'y. Kechdi kelmachi. O'ldirib tashlayman hozir. Chiqolmaysan. Yo, chiqolmaysan. O'ldimmi? Bo'ldi. Zombi keladi. Kerak bularni o'zi. Voy! Chiqolmaysan, kel, kel, chiqolmaysan. Ne bilib o'zim? Zombilar kelaveradi, lekin mana bu mana bular sindirib bo'ladi mana. Ya sindirib bo'lmas ekan o'sha. Do'stlar, bo'lmasam biz ketdik. Zombilar bilan qarshi zombilarni o'ldirishimiz kerak. Хотя бы o'tni sindirib bo'ladimi? Voh, hech bilan sindirib bo'lmas ekan do'stlar. Hamma ham sindirib bo'ladi. Aytdim shuning uchun. Jing'ildoq! Ye. Ye. Так. Qolmani. Tur. Tezroq ertalab bo'lsa. Ketdik. Xudoga shukur, ertalab bo'ldi. Hech bola sindirib bo'lmayapti. Bir stak bir bolam bor edi. Mana urib ko'raylik. Urilyapti, lekin qishloqdagi narsalar bo'lmayapti. Bu ham bo'lmayapti. Nimaga? Xo'p, do'stlar, bundan chiqamiz. Yep. Portladi, o'ldim. Do'stlar. Mayli, kirib ko'raylik mana shu yerga ham. Желать. Давай, tezroq. И даже карты состыпанцы. Miratammikan, a, do'stlar? U ana kirdi. Voy, nima buzilmayapti? Nima hozir? O'zimiz mir yarataylik do'stlar. O'zimiz mir yaratmasak bo'lmaydi. Mana kiryapti mirimiz ham. Qildim. Давай kir, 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 kir. Давай, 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 давай. Yana kir, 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 kir. Hozir birpasga kiradi do'stlar. U ana endi buzsa bo'ladi. Mana endi qishloq oldida paydo bo'ldik biz. Hozir past qilib qo'y. Do'stlar, endi daraxt olib chopib va biz Yasab, hamma narsamizni yasab, qishloqqa boramiz, ovqatni olamiz, ovqatlarni olib bo'lib, keyin nimani o'ldiray, do'stlar? Dragon yoki nimani o'ldirsam ekan, a? Qishloq oldida paydo bo'lamiz biz. Ye. Ketdik, давай qishloqqa. Qishloqqa, qishloqqa, qishloqqa. Biz qishloqqa yaxshi ko'ramiz. Qishloqqa kirib, narsalarni olib va boya aytganimdek kiramiz. Bunda anaqa bor, bo'ldi. Boshqasiga kirib ko'ramiz. O, ko'p ekan qishloq. Man kam deb o'ylayman. Uylar ko'p ekan. Bitta ne yashaydi? Otlar, qo'ylar yashaydi. Siz mani urmaysizmi? Urmas ekan. Ana uyga kirib ko'ramiz. Uyda yotoq bor, yotoqni olib olish kerak. Bizga kerak bo'ladi. Va bitta anaqa to'rtta non. Bitta bundan olsak yetadi bizga. Okey, nima bo'lyapti? Nima xohlaysiz? Qoch. Yo'q, yetil urib qo'ymanim keladi hozir. Yo'q, kerak emas. Qo'lim kelyaptimi? O'ldirib qo'ymasin mani. Shuncha narsam bor. Mana fakellarni olamiz. Do'stlar, e'tirof bilmaysizlar, hozir bir ish bo'lyapti, do'stlar. Shunga ketdik. Yana nima olamiz? Yana ovqat olishimiz kerak, do'stlar. Yo'qmaydi shu ovoz. Endi mana bu yerga chiqib olib, urug' olmaymizda. Sinib, sinib tashlaymiz. Bitta yo'q. Va chiqamiz. Endi bularni ham olamiz. Bular ham ovqat. Bularni ham olib chiqishimiz kerak va bu yoqqa o'tamiz. Bularni tashlaveramiz. Mana bu yerga ekib chiqamiz. Bizga kerak emas bular. Mana bundan ikkita yasaldi, bizga kerak emas bu. Andiki ham borib chiqamiz. Golem urmasa bo'ldi mani. Boya mashinada yurganda ko'rganimda. U bu yerda вообще ko'p ekan. Olib chiqamiz hammasini. Do'stlar, bu videoni 10 minutlik qilmoqchiman o'zim. Keyingi qismlarda qolaman, do'stlar. Kanalga obuna, like bosishni unutmanglar. Va ikkinchi qismda biz dragonni o'ldiramiz. Ikkinchi qismda o'zinglar bilasizlar, qishloq topdim. Qishloq topdim. O'z 10 minutlik qilmoqchiman deb boya aytdim, do'stlar. Mana 10 minutlik ham bo'ldi. Do'stlar, ikkinchi qismda kutib qolaman. Obuna, like bossanglar. 19 ta 20 ta mana shu video 19 ta 20 ta like yig'sa, manda 19 ta 20 ta like yig'sa, men ikkinchi qismini chiqaraman. Kommentga ham yozinglar. Hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Klaus bo'ldi. Sog' bo'linglar.